Kia Carnivallar, Hyundai Starex va bu mashinalarni barcha ehtiyot qismlarini shu do'konda olishlari mumkin. Bu do'konni bir обзор chiqamiz. Qani, ketdik. Kia Carnivalga qanaqangi ehtiyot qismlar bor? Kia Carnivalga mana barcha turdagi tuzamli deysizlarmi, motor qism deysizlarmi, ходовой qism deysizlarmi, hamma turdagi запчасть larimiz bor. Наличие da mana yangi морда larni ham olib kelib qo'yganmiz, ko'rishlar mumkin. Mana Moskva shahriga orqa bamperini chiqarib yuboryapmiz, ko'rishlar mumkin. Mana filtr, granata, qanaqangi запчасть lari kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rishlar mumkin, Hyundai Starex'i yangi морда si bo'ladi, farasi, buferi, облицовка si сбор holatda. Mana Hyundai Stariaga ham bor, hamma запчасть larimiz bor. Kimga shunaqangi ходовой запчасть lari, kuzovniy запчасть lari, motor qismlari kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar, наличие bor. Butun dunyo bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli narxlarda kelishtirib qilib beramiz. Birinchi qo'lmiz, akalar.